Kelinposhsha, bahor kelishi bilan yangi yangi ko'ylaklar kiygim kelib ketyapti. Topganingizni kiyinasiz, topganingizni kiyinasiz, oyijon. Ha, Desam bahor bormi? kelgani mana shu ko'ylaklarimizni ham azimijozlarimizni ko'rib turgan bo'lishligi kerak. Yorqin rangli shunaqa batist ko'ylaklarimiz kelgan. Bitta olib olaman o'zimga ham, kelinimga qaramay. Judayam chiroyli, yumshoq matolari, oldilari bezatilgan, gap-gashligi, mehmondorchiligi, tadbirlarga ham kelib ketsanglar bo'ladi. Man ham olaman, oyijon, o'g'lingizga etib. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 175 ming so'm. Onang aymam emasmi, chiroylisan darasta, husningni ko'ksimasta, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Soching tarashlaringni, hindcha qarashlaringni, jon deb atashlaringni, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Kutayapman ko'zim to'rt, bayram qilay kesib to'rt, hajring 350 volt, yurak ko'tarmaydi-da.